assalomu alaykum aziz obunachilarim men sizlarni bugun eng mohir gul yasovchi flaristka sohasining ko'zga ko'ringan ustozlarimizdan biri bilan tanishtirmoqchiman shokiromo chehra zokirovna 1990 yil 26 aprelda tug'ilgan ikki nafar farzandning sevimli onajonisi gulchilik sohasida 3 yildan beri faoliyat yuritmoqda 50 dan ortiq shogirdlarning sevimli ustozi o'zining barcha viloyatlarida shogirdlari bor o'ndan ortiq san'at vakillariga ham ishlari ma'qul kelib doimiy mijoz bo'lishgan jumladan ahad qayum dilnoza kubayeva mavlda opa ra'no yarasheva zuhra soliyevalar hozirgi kunda besh yuzdan ortiq gullarni yasagan gul yasashga qiziqadigan shogirdlikka tushishni xohlovchilar to'qson to'qqiz sakkiz to'qson yetti bir yuz o'n to'qqiz qirq bir raqamiga bog'lanib darslar haqida ma'lumot olishingiz mumkin yoki telegramdan floris moh chehraga aloqaga chiqishingiz mumkin hunar o'rganishingizda omadlar tilab qo'l mehnat kanali adminkasiga ulasa sizlardan kanalimizga obuna bo'lishingiz va layk like bosishni unutmasligingizni so'raydi